o'ttiz beshinchi trek yigirma oltinchi bo'lim maykl piter klimansa va don dominik barvaqt nonushta qilishdi agar uchrashuv tong otish oldidan tayinlangan bo'lsa operatsiyani qorong'u tushmasdan boshlashga ke to'g'ri kelardi ular yana bir bor harakat rejasini muhokama qilishdi va dominik uni ma'qulladi dominik faqat bitta gapni ilova qildi maykl o'zi bilan birga qurol olmasligi lozim agar biror ishgal chiqsa-yu, ular karabinerlar yoki xavfsizlik xizmati xodimlari qo'liga tushsa mayklga qarshi hech qanday jinoyat alomati bo'lmasligi kerak ana shunda u har qanday holatda ham sisiliyani tark etib keta oladi bog'da ularga vino solingan ko'za va limonlar berishdi shundan so'ng yo'lga otlandilar don dominik ketish oldidan akasini o'pdi so'ng Michaelga o'g'irlab mahkam quchoqladi otangga mendan salom ayt dedi u ishlaring yaxshi bo'lishi uchun ibodat qilaman muvaffaqiyat yoring bo'lsin agar qachondir senga kerak bo'lib qolsam menga xabar qilgin uchovlon kemalar bog'lab qo'yiladigan joyga tushdilar maykl va piter klimansza kater bortiga ko'tarilishdi u yerda ularni qurollangan kishilar anchadan beri kutishayotgandi kater o'rnidan jildi va dominik sohildan turib qo'l silkitdi maykl va piter klimansza kayutaga kirishdi so'ng klimanza darrov to'shakka cho'zildida uyquga ketdi uning uchun og'ir kun bo'lgan dengizda esa tong otguncha qolishga to'g'ri kelardi rejaga o'zgartirish kiritdilar madzara del vallo shaharchasida kutayotgan samolyot go'yo afrikaga uchayotganday bo'lib yo'lini o'zgartiradi va ular amerikaga katerda suzib borishadi klemansalar qismati tufayli shunday qarorga kelindi u o'z odamlari bilan yo'lning xavfsizligi va katerni qo'riqlashni ta'minlaydi ammo kichkina aerodromdagi xatarni bartaraf etishga unchalik ishonmaydi haddan ziyod ko'p bo'sag'ani bosib o'tishga to'g'ri keladi samolyot qurilmasi ham mustahkam emas hatto yerda u bilan nimadir sodir bo'lishi mumkin hozir tezlikka suyanish yaramaydi balki ayyorlikka tayanish lozim osmondan ko'ra dengizda pana bo'lish oson ahvol yomonlashsa boshqa kemaga o'tish mumkin havoda esa bir samolyotdan boshqasiga olmaysan. klimantsiya kun bo'yi band bo'ldi u mashinalarning bir qismi va odamlarni kastelvitrano yo'liga uchrashuv joyiga yuborar boshqa tarkibni madzara shaharchasi madzara del valloga jo'natib xavfsizlikni ta'minlar edi mashinalarni bir soatlik oraliq vaqt bilan yo'llar villani kuzatib turgan kunda shundalar darvozadan butun boshli avtokolonna chiqib kelayotganini mutlaqo ko'rishmasdi mashinalar har qanday taqibni chalkashtirib yuborish uchun turli tomonga yo'l olardi shu asnoda kater sitsiliyaning janubi g'arbiy chekkasiga qarab qayraldi yu ufq to'lqinlarida chayqalib so'ng shiddat bilan madzara Vallo portiga qarab uchdi bu yerda ularni odamlarga liq to'lgan mashinalar kutib turardi kastalvetranoga qadar kamida 1 soat yurish kerak hatto Trapani yo'liga tushish uchun aylanib o'tishga to'g'ri keladi u yerda ularni peshota kutib turardi maykl ham to'shakka cho'zildi u klimansaning xurrak otganini eshitib hayron bo'ldi va shunday vaziyatda ham odam bemalol uxlayotganiga qoyil qoldi maykl yigirma to'rt soatdan so'ng tunisda yana o'n ikki soatdan keyin uyida bo'lishini tasavvur qildi qadrdonlar bilan uchrashishini o'yladi ikki yillik surgundan so'ng nihoyat u ozod odamga aylandi endi politsiyadan yashirinib yurmaydi yoki o'zining homiylari irodasiga qaram bo'lmaydi qanday istasa shunday yashaydi lekin mana shu 36 soat muvaffaqiyatli o'tsa katerning yengil chayqalishi uni allalaganday uyqusini keltirardi amerikada birinchi kunlarni qanday o'tkazishini orzu qilar ekan Michaelni qattiq uyqu bosdi fira iblis chuqur pinakka ketgan o'sha kuni ertalab tropaniga professor gektor adonis bilan uchrashishi kerak edi stefan andolini yo'l yo'lakay palermoda sitsiliya xavfsizlik xizmati nazoratchisi bilan uchrashmoqchi bo'ldi polkovnik lukaning o'sha kungi tezkor rejasidan uni xabardor qilishi lozim edi bu ma'lumotlarni andolini pishottaga u esa o'z navbatida gilyanoga uzatdi ertalab juda ajoyib edi yo'l atrofidagi dalalar gulga burkangan andoliining vaqti yetarli shu bois yo'l yoqasidagi kichik cherkovga kirib sigareta chekmoqchi bo'ldi qasr tagida avliyo rozaliya haykali bor edi uning oldiga tiz cho'kdi-yu, ibodat qila boshladi ibodat so'zlari oddiy va tajribadan o'tgan u avliyo Razaliyadan o'zini dushmanlardan himoyalashni iltijo qildi yakshanba kunlari gunohlari uchun benyamino otadan tavba qilib istig'for so'raydi <laughs> hozir <laughs> esa quyosh uning yalang'och boshiga nurini to'kar <laughs> og'ir iforlar bilan to'lib toshgan havo o'pkasini to'ldirib nikotinni tozalar edi andolini o'lguday ochiqqanini his etdi nazoratchi velardi bilan uchrashgandan so'ng palermodagi eng yaxshi restoranlarda yaxshilab nonushta qilaman deb o'ziga so'z berdi sitsiliya xavfsizlik xizmatining boshlig'i nazoratchi frideriki velardi o'zida taqvodorlik ulug'vorlik tuyg'ularini his etar yaratganning marhamatiga sazovor bo'laman ishim tartibga tushadi deb umidini yo'qotmas o'zining baxtli damlarini kutar edi salkam bir yildan buyon vazir tretaning to'g'ridan to'g'ri ko'rsatmalariga rioya qilgan holda gilyanuni karabnyerlar hamda o'zining uchar otryadlaridan qochib yashirinishiga yordam berib yurdi buning uchun anovi yaramas stefan andolini fra iblis bilan uchrashdi mohiyatdan olib qaralsa aslida u don kroche maloning qo'lida butun yil davomida o'yinchoq bo'lib yurgan ekan velardi italiyaning shimol tomonida o'sdi u yerda odamlar bilim ijtimoiy me'yorlar iymon, e'tiqod qonun va hokimiyatni hurmat qilish evaziga hamma narsaga ega bo'lishardi sitsiliyada xizmat qilish asnosida o'tgan yillari egallagan mavqeidan qat'iy nazar barcha sisiiyaliklarga nisbatan chuqur nafrat va jirkanish bilan munosabatda bo'ldi boy badavlat kishilarga sulolaviy or nomus tushunchasi begona kambag'al nochorlarni itoati tutib turish uchun ular mafiya bilan jinoyatkorini til biriktirardi mafiya go'yo nochor kishilarning manfaatini himoya qilayotganday ko'rinsada aslida ularni boy badavlat kishilarga xizmat ettirib azob berardi dehqonlar esa shu darajada mag'rur edilarki garchi umrbod qamoq jazosi taqib etsa da ro'y bergan qotilliklar bilan maqtanar faxrlanar edilar lekin endi hammasi butunlay boshqacha bo'ladi endi nazoratchi velardining oyoq qo'li bog'liq emas endi o'zining mototsiklda yuradigan yigitlari bilan arqonni bemalol uzun tashlab qo'yishi mumkin va odamlar endi uning xavfsizlik xizmati va karabinerlar o'rtasida bu tasqaralar bilan umumiylik yo'qligini yanada chuqur anglab olishadi vilardini hayratga solgani shuki vazir tretsa to'satdan shaxsan topshiriq berib kimga qizil xoshiyali ruxsatnoma bergan ulardan o'zining imzosi bo'lsa barchasini ushlab bir kishilik kameraga qamashni buyurdi chunki bu mo'jizakor qog'oz bo'lagi uning sohibiga to'siqsiz yo'llardagi patrullardan o'tish qurol taqish va qamoqqa olmaslik huquqini berar edi barcha ruxsatnomalar tortib olinishi lozim ular birinchi navbatda Aspano peshotta hamda stefan andoliniga berilgan edi velardining ishlashiga to'g'ri keladi andolini qabulxonada kutib turardi bugun unga kutilmagan sovg'a tayyorlangan vilarti telefon go'shagini ko'tarib kapitan hamda 4 nafar politsiya serjantini chaqirdi ularni har balo bo'lishi mumkinligidan ogohlantirdi o'zi esa kamariga to'pponchali g'ilof taqdi hech qachon kabinetida bunday qilmagan edi faqat ana shundan keyin uning huzuriga andolinini qo'yib yuborishdi stefan andolinning sariq sochlari hafsala bilan taralgan egnida ingichka chiziqli qora yupqa kostyum oq ko'ylak bo'ynida qoramtir bo'yin bog' har holda xavfsizlik xizmati boshlig'i rasmiy shaxs shu bois unga ehtiroam ko'rsatilishi kerak andolinida qurol yo'q u tajribasiga ko'ra shtabga kiradigan har bir kishi tintuv qilinishi kerakligini biladi andolini Velarsining stoli oldida turar odatga ko'ra o'tirishga taklifni kutardi lekin taklif bo'lmadi ana shunda uning kallasiga birinchi ogohlantiruvchi tovush jarangladi qani menga ruxsatnomangizni ko'rsatingchi dedi unga vilardi andolni qilt etmadi u bu g'alati iltimosning mohiyatini anglashga urinar edi va yolg'on gapirdi uni o'zim bilan olmaganman axir men do'stimning huzuriga kelayotgandim u do'stim so'ziga alohida urg'u berdi bu velardini darg'azab qildi u stol ortidan sakrab turib andolnining qarshisiga kelib qoldi sen hech qachon mening do'stim bo'lmagansan men senga o'xshash cho'chqa bilan bir burda nonni baham ko'rgan bo'lsam hamisha buyruqqa bo'ysunib qolganman endi so'zlarimni diqqat bilan eshit sen qamoqqa olinding alohida ko'rsatma berilguncha bir kishilik kamerada yotasan azizim bizning yerto'lada jazo beradigan kasseta taxonamiz bor agar sen ahmoq bo'lib og'riqdan tirishib qolishini istamasang yaxshisi ertaga ertalab kabinetimda xotirjam gaplashib olamiz ertasi kuni ertalab velardi yana vazir Tretsaga, so'ng tag'an don krochiga aniq mufassal izohlar bilan qo'ng'iroq qildi bir necha daqiqadan so'ng uning kabinetiga andolnini olib kirishdi tunni bir kishilik kamerada o'tkazgan andolini o'zining g'alati tarzda qamoqqa olinishini uzoq mulohaza qildi endi uning qoshida o'lim xavf solib turganiga hech qanday shubha qolmagan edi kabinetga kirganida velardi xona bo'ylab yurar ko'zlarida yashin chaqnar kayfiyati yomonligi namoyon edi stefan andolini esa o'zini tutib olgandi u hammasini kapitanni ham to'rt nafar politsiya serjantini ham, ham ularning to'pponchasi shay turgan holda velari yonida turganini ham ilg'adi andolini hamisha nazoratchini ko'rishga ko'zi yo'qligi nazoratchi ham undan nafratlanishini bilar edi velardi qo'rqiqchilarni chiqarib yuborgan taqdirda uni o'zi halok bo'lishidan avval tezgina gumdon qila oladi siz hozirgi sibiri holatida mendan bolib, bitta ham so'z ololmaysiz dedi andolini sibiri so'zi haqoratli ma'noga ega bo'lib xavfsizlik xizmati askarlarini shunday atashardi vladi to'rt nafar politsiyachiga chiqishni ofitserga esa qolishni buyurdi unga faqat bitta imo bilan tayyor bo'lib turishni ishora qildi shundan keyin stefan andoliniga qaradi gilyanuni qanday qilib tutish mumkin shuni bilmoqchiman har qanday xabarga roziman dedi u sen oxirgi marta peshottani qachon ko'rgan eding stefan andolini xoholab kuldi zaharxanda ifoda uning yuzini o'zgartirib yubordi hatto sariq dag'al soqol qoplagan terisi ham nafratdan qizarib ketganday bo'ldi uni bekordan bekorga iblis deyishmagan ekan deb o'yladi velardi bundaylar bilan hazillashib bo'lmaydi ammo aftidan u o'zini nimalar kutayotganidan bexabarga o'xshaydi velardi xodirjam ravishda gapini davom ettirdi savolga javob ber bo'lmasa teringni shilib olishadi andolini nafrat bilan tishlarini g'ijirlatdi la'nati sotqin ablah sen nima mening vazir tretsa va don krochi himoyasi ostida ekanligimni bilmaysanmi ko'rasan ular meni xalos etishsin sening quyon yuragingni sug'urib olaman vilardi andolinining yuziga qulochgashlab ikki marta soldi dastlab kafti so'ng orqasi bilan andolini quturganday ko'zlari qizarib ketdi va vilardi uning lablaridagi qonga ko'zi tushdi shundan so'ng jortaga orqasini o'girib o'tirish uchun andolinini qahr g'azab egalladi da vilardining g'ilofidan to'pponchani sug'urib olib tepkini bosmoqchi bo'ldi ammo ofitser tezda o'zining to'pponchasini olib unga 4 marta o'q uzdi andolini ancha naridagi devorga borib urildi va polga cho'zilib qoldi oq oh, ko'ylagi qizil tusga kira boshladi va ba, velardi bu rang ko'proq sariq sochga yarashar ekan deb o'yladi u egilib andolinining qo'lidan to'pponchani oldi xonaga politsiyachilar yopirilib kirishdi u kapitanni tez harakat qilgani uchun maqtadi so'ng hammaning ko'z oldida to'pponchasini ko'rsatdi andolini bilan uchrashuvdan oldin o'qlarning hammasini chiqarib olgan edi tag'in kapitan xavfsizlik xizmatining o'ylamay ish qilgan boshlig'i hayotini saqlab qoldim deb gerdayib yurmasin velarti jasadni tintib ko'rishni buyurdi xuddi taxmin qilganidek qizil xoshyali ruxsatnoma shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar bilan har bir sitsiliyalikda bo'lganidek uning ham yonida edi vilardi ruxsatnomani chiqarib oldiyu po'lat sandiqqa yashirib qo'ydi ertaga uni vazir tretsga topshiradi agar omadi yurishsa peshotadan ham oladi palubada esa maykl va klimansa dengizchilardan biri keltirib bergan qaynoq qahvani qo'plagancha chashka dastasini mahkam ushlagan edilar motor tovush chiqarmay ishlar kader qirg'oqqa ohista yaqinlashar ekan sohil bo'yidagi chiroqlar yashil nuqtalarga o'xshab ko'zga tashlana boshladi palubada u yoqdan bu yoqqa yurgan ko'yi qurollangan yigitlar va lotsmanga buyruq berardi maykl moviy shuralardan ko'z uzmas ular go'yo qarshisida yugurib ketganday tuyulardi kater tezlikni oshirganida go'yo suvni yorib tunni quvlayotganday taassurot paydo bo'ldi tong ota boshladi va maykl sohil hamda modzara del valo plyajlarini endi ko'rdi kafening guldor sayobonlari stollar ustida qizil alvon ranglarda tovlanar edi kater kelib to'xtadi ularni olti nafar kishi va uchta mashina kutardi Klimantsa Michaelni oldingi avtomobilga boshlab bordi bu juda eski rusumdagi limuzin bo'lib haydovchidan boshqa hech kim yo'q edi Klimantsa oldingi o'rindiqqa Michael esa orqaga o'tirdi agar bizni karabinerlar patruli to'xtatsa yotib ol dedi klimansa mayklga ular bilan pachakilashib o'tirmaymiz gumdon qilamizu oldinga yuramiz erta tongning tussiz yog'dusida iso masih tug'ilganidan buyon deyarli o'zgarmagan maskan bo'ylab uchta limuzin yelib borardi dalalarni qadimgi osma quvur va mo'rilardan keladigan suv bilan sug'orishardi havo isiy boshladi chor atrof turfa gullar iforiga to'ldi sitsiliyaning jaziramasiga dosh berolmay ular so'liy boshladi mashinalar ko'hna grek shahri selinunt xarobalari yonidan o'tib borar edi mayklning ko'z oldiga ibodatxonalarning vayron bo'lib yotgan ustunlariga gavdalandi ularni bundan ikki ming yil muqaddam g'arbiy sisiliyaning turli burchaklarida yashagan greklarning o'troq od odamlari qurgan edilar trapani bilan kastalvetranoni bir biriga bog'laydigan yo'lga shimol tomonga burildilar endi maykl va klimansa sergak turishdi aynan shu yerda ularni peshotta kutishi va gilyanoni ularga topshirishi kerak mayklning asablari tarang tortilgan edi uchta limusin ham tezlikni oshirdi klimansaning avtomati o'rindiqning chap tomonida zarurat tug'ilib qolganida de. tezgina uning uchini tashqariga chiqarib o'qqa tutishi mumkin qo'li ana shu qurol ustida edi quyosh tepaga ko'tarilgan uning zarri nurlari tafti issiq avtomobillar oldinga qarab yurar kastel vetranoga ye deyarli yetib qolgan edi klimansa haydovchiga sekin yurishni buyurdi so'ng Michael ikkalasi mo'ralab peshottani izlay boshladi yo'l toqqa qarab ketar uning ortida kastel vetrano yastanib yotardi ular tepalikning eng baland joyida to'xtadilar maqsad pastda cho'zilib ketgan asosiy ko'chaga qarash edi bu yerdan Michaelga quyi tomonda ro'y berayotgan o'zgarishlar juda yaxshi ko'rinardi shaharning palermoga kiradigan qismini mashinalar to'sib olgan liboz ustiga ular harbiy avtoulovlar edi ko'chada qora kiyimli oq xoshyali libos kiygan garabnerlar g'imirlab yurardi sirenaning chinqirishiga qaramay asosiy ko'chada olomon oqimi davom etardi yuqorida ikkita uncha katta bo'lmagan samolyot aylanib uchardi haydovchi so'kindi va yo'l chetiga o'tib tormoz berdi so'ng klimansaga burilib qarar ekan so'radi oldinga qarab yurishimni istaysizmi maykl ichi muzlab ketganini his etdi shaharda bizni nechta odam kutyapti so'radi u kliman kam emas qovog'ini o'yib xo'mraygancha javob berdi klimantsa u sal pal esankiraganga o'xshab ko'rindi maykl bu yerdan tezroq ketgan ma'qul katerga qaytib borish kerak Shoshmachi? dedi Michael. ularning yo'nalishi bo'ylab tog' tomonga asta sekin o'rmalab borayotgan eshak qo'shilgan aravaga ko'z tushib eshakni poxol shlyapani qoshi ustiga bostirib kiygan keksa kishi haydab borardi g'ildiraklar arava shotasi va bortiga rasman chizib tashlangan chol bularning yoniga kelib to'xtadi ajin bosgan yuzi ehtirosga berilmagan beparvo edi uning ignida kanobdan tikilgan keng ishton va qora nimcha bo'lib mushakdor qo'llariga qarab hayratlanish mumkin edi chol mashinaga yaqin kelib so'radi bu sizmisiz don Klimantsa? Pipino amaki. yelkasidan tog' ag'darilgandek xitob qildi Klimantsa. bu yerda jinursi nimalar bo'lyapti o'zi nega odamlarimdan birortasi meni kutib olmadi ogohlantirmadi ham amakining ajindor yuzi hamon oldingidek tosh qotgan edi amerikalaringga ketishlaring mumkin dedi u ular turi gilyanoni o'ldirishdi Michaelning boshi qandaydir g'alati tarzda ayanib ketdi to'satdan ko'zlarining oldi qorong'ulashdi gilyanoning keksa ota onasi uni amerikada kutayotgan yustina aspanu pishota va stefan andoini haqida o'y surib ketdi gektor adonisni o'yladi turi gilyano ular uchun yo'lchi yulduz va bu yulduzning o'tishini aslo tasavvur qila olmasdi siz aynan Tori ekanligiga ishonchingiz komilmi keskin so'radi Klimantsa. chol yelkalarini qisdi gilyanoning shunday odati bor edi u karabinerlarni aldash uchun murda yoki tulumni yotqizib qo'yar so'ng ularga qarata o't ochardi lekin oradan 2 soat o'tsa hamki bu holat ro'y bermadi jasad uni o'ldirishgan hovlida yotibdi palermodan allaqachon gazetachilar yopirilib kelib birma bir hammasini -bir suratga tushiryapti hatto eshagimni ham rasmga olishdi ishonasizlarmi yo'qmi shunday mayklning ko'ngli behuzur bo'lib xuruj boshlanayotganini his etdi lekin baribir o'zini qo'lga olib gapirishga kuch topdi baribir ko'zimiz bilan ko'rishimizga to'g'ri keladi o'zim ishonch hosil qilishim kerak o'likmi tirikmi endi biz uning yordamchisi emasmiz qo'pollik bilan gapni bo'ldi klimansya men seni uyinga olib ketaman Michael. yo'q muloyimlik bilan e'tiroz bildirdi Michael. o'sha yerga borishimiz kerak bizni pishotda kutayotgan bo'lsa-chi? bo'lsachi yoki stefan andolini bundan keyin nima qilish kerakligini bizga ma'lum qilish uchun balki u mutlaqo to''ri emasdir ketishi oldidan o'lishi mumkin emasdir hozir vasiyatnomasi amerikada ishonchli qo'llarda bo'lgan ayni paytda klimansiya chuqur nafas oldi u bu xabar Michaelga qanchalik og'ir bo'lganini ko'zi bilan ko'rdi balki bu rostdan ham gilyano emasdir ehtimol pishotta ularni kutayotgandir agar hukumatdagilar gilyanoning iziga tushgan bo'lsa ularni chalg'itish uchun jortaga qilingan bo'lishi ham mumkin ku quyosh endi ancha balandda edi klimansa odamlarga mashinalarni qoldirib o'zining izidan borishni buyurdi maykl ikkalasi odamlarga to'lgan ko'chaning oxirigacha bordi qo'shni ko'chadagi burilishni tirband olamon harbiy mashinalar bosgan yo'lni karabinerlar zanjir bilan to'sib turardi yon ko'cha biqinida bir biridan hovullar bilan ajratilgan uylar bor edi klemantsava maykl bir chetda turgancha kuzata boshlashdi karabinerlar ofitseri zanjir orqali rasmiy shaxslar jurnalistlarning hujjatlarini ko'rib qo'yib yuborayotgan edi bu ofitserning yonidan o'tib ketishimiz uchun sen nimadir qila olasanmi deb so'radi maykl klimansa uning bilagidan ushlab olomon orasidan olib chiqdi oradan bir soat o'tgach ular yon ko'chadagi mayda uylardan birida edilar bu kulbaning kichikroq hovlisi bo'lib g'ujg'on o'ynab turgan halqadan yigirmata uy ajratib turardi klimansa bu yerda mayklni o'zining to'rt nafar odami bilan qoldirdi o'zi esa ikkita boshqasi bilan shaharga qarab yo'l oldi ular bir soatga yaqin yo'qolib ketdilar nihoyat klimansya chuqur hayajonga tushgan holda qaytib keldi ishlar yomon maykl dedi u jasadni tanib olish uchun mantalapryadan gilyanoning onasini olib kelishgan alohida tayinlangan otryad qo'mondonlari luka ham shu yerda butun dunyodan hatto shtatlardan ham matbuot xodimlari kelishyapti shahar emas naq jinnixonaning o'zi bu yerdan oyoqni uzib ketish kerak ertaga dedi maykl ertaga ketamiz hozir esa olomon orasidan yorib o'tib ketishga harakat qilamiz sen hali hech narsaga uringaning yo'qmi hozircha yo'q deb javob berdi klimansa qani yur nima qilish mumkinligini ko'ramiz dedi maykl klimansaning e'tiroz bildirishiga qaramasdan ko'chaga chiqishdi karabnerlar bu yerda mingdan kam emas deb o'yladi maykl ko'chada haqiqiy ma'noda yuzdan ortiq suratkash g'imirlab yurardi yo'llarni furgon va avtomobillar to'sib olgan shu bois hovliga yaqinlashishning iloji yo'q edi ular restoranga bir guruh ofitserlar kirib kelganini ko'rishdi va olomon orasida

jurnalistlar savollar bilan pinjiga tiqilib borishdi polkovnik hammani o'zidan chetlatib restoranga kirib ketdi ko'chada odam shunchalik ko'p ediki maykl va klimansya zo'rg'a oldinga siljidilar klimansya yaxshisi uyga qaytib bu yog'i nima bo'lishini kutish kerak degan qarorga keldi kechga yaqin uning odamlaridan biri mariya lambarde o'ldirilgan o'g'ilni tanigani haqida ma'lumot yetkazdi ular ochiq kafeda kechki ovqatni tanovvul qilishdi radio bor ovozda gilyanoning o'limi to'g'risidagi xabarni eshittirardi u shunday ro'y bergan politsiya uyni o'rab olgan taxminga ko'ra o'sha yerda gilyano yashiringan u ko'chaga chiqqandan so'ng taslim bo'lish taklif qilingan buning o'rniga gilyano o't ochgan polkovnik lukaning shtab boshlig'i kapitan prense radio orqali jurnalistlarga intervyu berdi uning aytishiga ko'ra gilyano qochishga harakat qilgan kapitan prense ortidan yugurib hovliga quvib kirgan gilyano quvg'indagi she'rdek to'lg'anib o'zini u yoq bu yoqqa tashlagan prense to'pponchadan o'q uzib uni tinchitgan restoranda o'tirganlarning barchasi radio tinglar edi hech kim ovqatga qo'l urmasdi ofitsiantlar ishni to'xtatgan ular ham radio ishlardi klimansa mayklga o'girilib shunday dedi bularning bari soxta ishlar bugunoq jo'naymiz shu lahzada butun ko'cha kafening oldi birdaniga karabnerlar bilan liq to'ldi yo'lakda xizmat mashinasi to'xtab undan nazoratchi vilardi tushdi ular o'tirgan stolga yaqinlashdi da mayklning yelkasiga qo'lini qo'ydi keyin shunday dedi siz hibsga olindingiz u yelkasi osha muz tiqib qo'yilgandek zangori ko'zlarini klimantsiyaga qadar ekan ilova qildi har ehtimolga ko'ra sizni ham olib ketamiz Darvoqi, bitta do'stona maslahat bor kafe odamlarim tomonidan o'rab olingan ular yuz nafardan kam emas shunday ekan putir-putir qilib behuda harakat qilmang aks holda yaxshi bo'lmaydi gilyano bilan dozaqda uchrashasiz yo'lak yonida politsiyachilar furgoni kelib to'xtadi xavfsizlik xizmati askarlari Michael va klimansani tintib ko'rdilar da, furgonga niqtab kiritishdi kafeda bir necha nafar fotoreportyor bor edi ular darhol o'rnidan sakrab turib apparatlarni qo'lga olishdi ammo xavfsizlik xizmati askarlari qurshovini yorib o'ta olishmadi velardi g'arazli tantana qilgancha hammasini kulimsiragan kuyi kuzatib turardi keyingi kuni toryi gilyanoning otasi mantalaperadagi uyining balkonida turgancha sitsiliyacha odatga ko'ra o'g'lini sotgan kishiga vandatta e'lon qildi ya'ni qarg'ish yog'dirdi Gilyan ona kim o'ldirgan bo'lsa uni alohida qarg'ishga ko'mdi bu kapitan tretza ham emas karabinerlar ham emas dedi boshqa ismni tilga oldi aspanu peshotda